Giyohvand moddalarni yetishtirish, saqlash va sotish qonunchiligiga asosan javobgarlikka sabab bo'ladi. Biroq ayrim fuqarolar tomonidan qonun buzish holatlari kuzatilyapti. To'g'ri aytasiz, ichki ishlar xodimlari tomonidan Jizzax viloyati Paxtakor tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda ana shunday holatga chek qo'yildi. Paxtakor tuman ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan ko'rilgan tezkor tadbirda giyohvand modda saqlash bilan bog'liq qonun buzilishiga chek qo'yildi. Joriy yilning 12-iyul kuni tezkor ma'lumot asosida Jizzax Gagarin yo'nalishida harakatlanayotgan Nexia avtomashinasi Paxtakor tumani yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatildi. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan avtomashinada yo'lovchi sifatida ketayotgan fuqaro xolislar ishtirokida tintuv qilinganida uning yonidan qurigan holdagi o'tkir hidli yashil rangli maydalangan o'simlik aniqlanib, hujjatlashtirildi. 8.108 gram og'irlikdagi ushbu o'simlik marixuana giyohvandlik moddasi ekanligi ma'lum bo'ldi va daliliy ashyo tariqasida olindi. Holat yuzasidan giyohvandlik moddasini saqlayotgan fuqaroga nisbatan Paxtakor tumani ichki ishlar bo'limi tergov guruhi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumon qilinuvchi tariqasida jinoyat ishiga jalb qilingan.